O'zbekona mahalla, Komolon mahallasida 3,5 sotiqli hovlimizni video obzorini qilib beramiz. O'zi aslida bu hovlimiz 8 sotiqdan iborat, lekin shuni bir qismi, ya'ni 3,5 sotig'i sotilyapti. Sotilayotgan joyimizdan fasadini eni 15 metr, uzunasiga bo'lsa 23 metrni tashkil qiladi. Aynan mana shu joyimizdan darvoza xona bo'ladi. 3,5 sotiqdan tashqari, uyimizni tashqarisida ko'rib turganingizdek yana ozgincha yeri bor. Avtostoyanka qilib qo'ysangiz bo'ladi yoki bog' qilib foydalansangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga bu joyimizni ichkari tomonini ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan darvozaxona, darvozaxonamizni tepasida bolxonamiz joylashgan. Bolxonamizni mana shu devoridan boshlab chap tomonimizga sotiladi. O'shanda eniga 15 metr bo'ladi, uzunasiga bo'lsa 23 metrni tashkil qiladi. Aynan mana shu joyimizni o'zidan hovlimizga bo'linadi. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Ko'rib turganingizdek, vaqtinchalik yashab turish uchun binosi ham bor, lekin bu binoyimiz ja buzib tashlanadigan bino emas, pishgan g'ishtdan ko'tarilgan podvallarigacha qilingan. Xolisiyli buzib tashab yangi bino yoki restavratsiya qilib yashasanglar ham bo'ladi. Aynan mana shu joyimizda darvozaxona bo'ladi. Bu eski binoyimiz bo'lsa, buzib tashaladi. Yer maydonimizni ko'rib turganingizdek tekis, ortiqcha xarajatlarsiz bemalol bino qursangiz bo'ladi. Bu joyimizdan hamma hujjatlari joyida, kadastr bor, sotishga tayyor qilib qo'yilgan. Hovlimizni bu yoq burchagida ham yana binoyimiz joylashgan, bu yoqda ham bemalol vaqtinchalik yashab tursa bo'ladi. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. O'zbekona mahalladan yangi uy quraman deb yurgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.